Assalomu alaykum, Avtocentr подписчик lari. Yana 2024 yilda ishlab chiqarilgan Chery mashinamiz прямой egadan keldi, xudo xohlasa, sotuvga. Ballonlari yaxshi состояние da, краска si 100% toza, родной mashina. Yurgan kilometr ham 21 ming kilometr yurib turibdi. Shunga monitor, layna. Кожаный salon, чехол накидка lar ham qo'yib qo'yibdi. Панорамный lyuklar ham bor. Mashinamizda propan o'rnatilgan. Benzindan, propandan yuriydi mashina, yana запаска joyida. Kimga qiziq bo'lsa, mashinamiz kreditda turibdi. Buni kreditni davom etib ketasizlar. Pastda egasini telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Egasi bilan bemalol kelishsangizlar bo'ladi. Manzil Xonqa yo'lida 9 oxiri Avtocentr Kapital Bank.